Halk makolları. Namatalları. Oğa ini ayozlar. Bir kuni keng dalada ayozlar sayr qilib yurishgandi. Ular qondosh og'aynilar edi. Og'am ayoz, qizil burun. Qanday qilib odamlarni muzlatib zavqlansa ekan? Inim ayoz, ko'k burun, senga odamlarni muzlatish dalada sayr qilish degani emas. Ikki ayoz shiddat bilan yelib o'rmonda to'xtashdi va kim-kimni muzlatishni muhokama qilishdi. Men yaxshisi o'tinchini muzlataman. Uni tezroq qo'lga olaman. Chunki postini eski va bechora xol. Sen bo'lsa, og'ajon, mendan ancha kuchlisan. Boyvachchani muzlata qol. Postini qalin, qalpog'i yangi. Etigini aytmasa ham bo'ladi. Men uni uddalay olmayman. Hali ham yosh bolasan-da, inim. Mayli, sen aytganday bo'la qolsin. Quyosh botishi bilan ular yana keng dalaga qaytishdi. Men o'ylagandek, boyvachchani muzlatdingmi? Inim ayoz, ko'k burun. Ha, men unga shunday qildimki, u hozir pech oldida soatlab o'tirsa ham isimaydi. Qanday qilib? Qalin postin, qalpoq va etikchi. Yordam bermadi. Bir sakrab postiniga kirib, undan qalpoqqa o'tdim va etigini ham muzlatdim. Kechga borib muz qotdi. Sen-chi inim, o'tinchini nima qilding? Eh, og'ajon, qizil burun. Sen so'rama, men aytmay. Xo'sh. O'tinchi daraxt tanlaguncha postiniga kirib oldim. Shunda meni sezib qolib, daraxtga bolta uraverib, uraverib isib ketdi. Hatto peshonasidan ter oqib ketdi. Qo'ling qavarmasdan hech narsaga erisha olmaysan. Postinini bir silkitib yerga uloqtirdi. Men bo'lsam, postinning ichiga har yeridan kirib olib, uni muz qotirdim. Qani endi kiyib ko'rchi. O'tinchi bo'lsa, tayoqni olib, savalay ketdi. Savaladi, savaladi, yanada qattiqroq savaladi. Arang qochib qutuldim. Rosa ham savaladi. O'shandan beri hamma joyim og'riydi. Muzlata olmay xunob bo'ldim. Yetmaganiga kaltak ham yedim. Shunaqa degin inim. Ayoz dangasaning burnidan ushla. Mehnatkashning oldida qalpog'in yechar.